bir olti yetti yoshli atrofidagi bola mahallasidagi do'konga kiribdi kirib amaki amaki mana bu pulga qancha sigareta keladi deb so'rabdi shunda sotuvchi olti quti lekin men yosh bolalarga sigareta sotmayman debdi sotuvchi shunda haligi bola men sigareta olmoqchi emasman shu pulni olingda olti safar dadam kirsalar sigareta yo'q deb ayting deb javob beribdi shunda sotuvchi chuqur o'yga tolib qolgan ekan